3w hammam.uz. Oktam.uz.com Oktam.uz.com Bilaman, bugun ketdik mendan so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yuragim sizdan bugun xiyonatingni. Ko'zlarim ko'rdim bugun yolg'onlaringni. İnsan nimaga sevar, nimalarga erishar, vaholanki va'dalar berayot tanlovlar oldar, muhabbatga ishontirishga undar. Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Hal uchun javob beradi. Agarda sevganingga qilganingda tunni qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, vaqt esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim sizdan bugun xiyonatingni. Ko'zlarim ko'rdim bugun yolg'onlaringni. Bilaman, bugun ketdik mendan so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson. Mega-mp3.uz Yo'qotgim kelmaydi afsoski kech, bugunmi ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi men. Yo'qotgim kelmaydi afsoski kech, bugunmi ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi men. Vatan minglab azoblar chekib o'tgan, badani butun, lek yuragida qon. So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa deya javob, nechun kechasi bilan allaqalaband degan savolga qaysingiz bilan beradi javob? Oktam.uz.com Axir hammasi shundan boshlamasmi? Men to'g'ri kun o'ylab ketganingga sabr topib olmadim. O'labicha quloqqa demasani. Faqat shundaki faqat meni seni o'ylab kecha olmadim. Bitta dunay. Abu bitta Oktam.uz.com Bugunmi ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi men. Yo'qotgim kelmaydi afsoski kech, bugunmi ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi men. Oktam.uz.com